Achok. Diditga berasiz keyin. Keyin diditga minasizmi? Ha. Achok, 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 ava qiling. Avoq, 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 avoq. Avoq, avoq. Ha. Nino, Didit, didit, diditga mindiring endi. Ana endi diditga mindirasiz. Ha. Endi to'g'ri. Achoqqa endi, achoqqa. Ach. Ay dedi sana, ay dedi. Bobosi olsin ham. Kel. Kel, Ninoshcham. Ava qiling bitta, ava qiling. Mana ava qiling. Ninoshga qarang. Quvonyapti. Ninosh mana. Endi yo'qmadi. Keling, Ha, uni doim eshitaymiz, eshakchani, eshitaymiz. Yo'q, pastiga ham yo'q. Tomoniga Alisher izib degan tomoni shunday. Aylanib Mana. Nima deyiljon? Ah. Tog'aga kel. Rahmat. Ah. Mayli, o'zing ishla. Ana san ustozing. Beshikka yolganlarni. Kuzmich keldilar, Kuzmich. Ha, Kultordan kelayotganlarni bilindi. O'zi yaxshimisiz? Rahmat, Siz yaxshimi, yaxshi yuribsizmi? Salomatligingiz yaxshimi? Mana bu nima edi? Bu nima edi? Birga tushdik, bilmayman. Men kirdim, chiqib Boshim rangli yo'q. Shoriga ham yo'q keladi. Yo'q, mashina turibdi. Bo'rini yo'qlasang qulog'i ko'rinar degani mana shu. Ya qo'ynab o'tirgan ekanda qachon qanday gapiradilar. Joy yo'q, uning aka, joy yo'q. Keyin men achig'imga Nima jonim? Ko'ki nima qiladi ayting? Ko'ki nima qiladi? Yaxshi, aka, yaxshi. Gapirib Ha, yaxshi. Ruxsat berib o'tib qol. Zo'ra, endi zo'ra. Ayt, cho'ni shunday quruq bo'lsa o'tkazing. Mana cho'ni keladi. Unisini. Shoda sizga uzoq umr tilaymiz. Sog' bo'ling. Xudo bergan umrni qancha bo'lsa o'shani yaxshigina ana bolalaringiz bilan, oilangiz bilan tinch totuvlikka o'tkazing. Dunyomiz tinch bo'lsin. Dasturxonlar hamma shunday ochiq, to'kin sochin bo'lsin. Do'stlar ko'paysin. Sherzodjonni ham shunday uylantirib, uylik joylik qilib, yaxshigina uy tomoshalarni Mana keldi. Sherzodga. Uylantirib desam o'ylab boyga bo'ladi. Hamma vaqt mana shu xonadonga uying kulgi, to'y tomoshayi, sog' salomatlik buyursin. Nimaki niyat istak qilgan bo'lsangiz, hammasiga erishinglar. Dunyo boricha yashaydi-da. Rahmat. Xudo bo'ladi. Mana aylantiraman. Man bilasiz. Yo'q, man yo'q qo'yibsan deb o'yladim. Bugunlardan ham bormi? Xolos yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'ting. O'ting. Yana qo'shni olib keyin tushir. Mana choylik topshirmoqchi edilar. Ha, mayli, mayli. Allohu akbar. Yaxshimi, Nosham? Sog'lar. Yaxshimisan? Bo'l, bo'l. Bo'l. Yana solishga ham bo'l. Tumshug'imizni shikani ustoxo'rlikda. Topga bormi? Yaxshimi? Ha, yaxshi. To'g'ri kelgan. Qayerga boribsan? Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi bildingizmi? Tashqilar bilan ko'rishganga o'tirmadim. Sen magazinga borib ko'raman. Ha. Kecha bo'lmasangiz kasalxonaga qilib kelamiz deyaptilar. Yo'q, Ya yaxshi debdi borib qolibsiz. Vaqtimga bir gap bor ekan, bordim. Kasal bo'lishi bir qator. Shu kasal Yo'q, iste'mol qilinmaydi. Kiringlar, kiringlar uyga ichkariga. Давай. Mana. Ko'rmam. Ha. Tamam, keling ikov. Biz ikov tushiring. Steamroll zo'r pasta. Steamroll zo'r pachka. Pachkasi. Panasonic. Kassa chiqadimi? Panasonic. Ha? Ha? Kassasi. Qiykali kassa. Bo'ladik. Gibi. Tala tala. Ko'rmam, chiqaring. Siraya qarag'an. Привет, привет. Ichkari, ichkari. Kiyintirdi zamon. Uyga. Qoch, qoch, qoch. Endi uxlagan yo'q yetilib. Привет qiling, привет qil, привет deysiz. Nos olib nos, nos. Nos nima bitta, ap qiling. Yo'q, menga ham bering, menga ham. Sigara cho'king, yengil. Sigara cho'king. Qiling. Qani, qani, qani ko'rmadim, men ko'rmadim. Sigara cho'king. Sigara cho'king. Ana qo'shiq, ana mana. Biga assalom qiling endi, biga assalom. Mana menga. Assalom. Ikki ko'zimga. Pul eshikda qolsin. Qani, qani, qani. Nima edi bu? Pul. Mana. Nima yeydi, so'raylik. Nima edi bu? Nima bu? Tog'aga bering. Pul. O, молодец. Sen nima yeding obedga? Ayni zo'r tushiradi bu. Eshik. Kartoshka. Nima yeding? Kartoshka. Kuku. Kuku. Tuxum, tuxum, ha? Kukusi. Endi ana uni ayt. Televideniyani kelganlaringiz yo'q. Didi. Bittasi, bittasi, bittasi. Ko'ki nima qiladi? Mana shu. Chort. Ko'kisini ayting, ko'ki nima qiladi? Qani haydaysan mashinani, nima qiladi deysan? Man виноват emas. Signal bering, signal bering mana, signal bering. Mashinga signal papap qiling. Yo'q, yo'q, bir mushla. Ana dedi, to'g'risi aylo dedi. Ha, endi bela. Yo'q, ko'ki nima qilsin? Ana. Yo'q, ko'kini aytdimi? Ha, ko'ki nima qiladi? Ko'kini ayt, ko'kini ayt. Ko'kini ayting, ko'ki nima qiladi? Aytmang. Aytchi. Sik, sik. Mana tog'aga unga qarab ayt, unga qarab ayt. Ko'ki nima qiladi? Yana aytib ber hammasini. Ana yazdani suyibgina keldi. Ana shunda. Tog'a bu yoqqa ham olib keling. Qayerga? Kuxnyagami? Kuxnyagami? Ha, sen o'shani muxor. O'p, o'p. O'p shuncha, o'p. Qoch, o'p. Mana bunisi ham bu. Qani, qoch. Qoch. Yo'q, yo'q. Ay, knopkani tushirdilar. O'pmading bitta. Voy. Eshit, kel, tog'ang yetib qo'ysin. Mana mana qo'lni bering tak. Tushunmaydi. Davralar tashlab chiqindi. Hali keldimi hali? Ha, avval zakiska pakiska qil biror narsadan. Chimchi bormi? Olib keling bir tane. Bundan ko'chaga o'zim oldim. Şöyle. Krupni qanaqa bo'ladi? Krupni. Yaqin qilibmi? Mana, mana. Mana, mana, mana. Bom ko'stmi? Bilmayman, ko'zmi. Ko'kragiga urayotgan bormi? Bozorga. Ko'kragiga urayotgan bormi? Qo'yma, rasvo qildingda. Yakkama yakka. Yakkama mayli, marhamat. Ey, tamam. Bitta yazadi, bir soat bo'ladi. Ko'rpas rasvo qiling degan men ishga deysan. Zapis qilganmisan-chi? Chi bo'yoqda ya, qizil yo'l. Ko'paytirib bir yoqlayverasan. Samsi berishsa. Video barmagan. O'shanaga bering. Stop.